Xo'p, navbatdagi mijozimiz akamiz, ismingizni aytaverasiz? Anvar. Anvar akamiz Gulistondan kelganlar. Mana Kaptiyo, Sirdaryo, Sayxonobod. Gulistondan atay kiyibdilar. Bizni qanday topdingiz? Aynan mana. Instagramda ko'rib, ishonib keldingiz. Mana bu yigitimiz sizga mashinangizga registratsiya qo'yib berdi, to'g'rimi? Xolosa ikkita registratsiya olib tashlab, mana bitta. Ikkita qanaqa turgandi sizda? Ikkita laydur turgan ekan. Tani 300 talik, ikkita quloqligidan qilib berdik. Ta 300 talik. Ha. Va raqamli datchik bilan oldilar. Xuddi shunday. Sifrovoy. Sifrovoy. Nima deysan endi Rustam, nima laqab berding? Bunga o'sha katta reduktordan qo'yib berdik. Оборотлari, malxotlariga, tortishlariga ancha effekti bor, yetkazib beradi. Katta biz asli 153 ga yetkazib beradigan. Chakma havolaga ikkita qo'yiladi, ha. Ikkita kanalli bo'ladi. Dudkasini ham teshib, ikkita tomonidan ishlaydi. Dudkaga gaz ikki tomondan kirayotgan bo'ldi. Mikroshiniyli qilib, chiroyli qilib, sifrli datchiklar bilan Raqamli datchik. Mashina bitta zavod qilasiz, birato'lar raqamli datchikdan bir ko'rib olamiz. Bayrant ortamanda o'sha kuchli bo'lish kerak. Tushunarli. Xo'p, mashina hozir gazga o'tdi, ha? Gazga o'tdi mana 160 bitta gazi bor. Bu yerdan datchigimizda nechta mana? Datchigimizda ham mana 160 ta gaz turibdi. To'ppa-to'g'ri ko'rsatyapti. Aka, hurmat qilib ishonib kelganingiz uchun sizga rahmat. Sizga ham katta rahmat. Ishonib kelganingizga yarasha dedingiz bo'ldimi mashinangiz, xudo xolasa. Yaxshi. Boshqa mijozlarimizga nima deysiz, tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman, yog'ni kesin, qo'ysin. Mana akamizga mana o'zlaringni xohlagan joylarga joylashtirib oladilar. Uyga borib qo'yamiz. Haydab, tani 300 taligidan ikkita quloqlikdan qo'ydilar. Captiva qanaqa motor bu? 3 motor. Captiva 3 motorga. Kimga shunaqa xizmatlar kelyapsa, kelaverasizlar.